Sabr kerak. Сетевой da sabr kerak. Sabr qilamiz. Sabr ham qanaqa sabr? Shoshilmaymiz. Manda o'xshamayapti, manda o'xshamayapti, anavi paloncha bo'ldi. Siz u bilan o'zingiz taqqoslamang, doim o'zingiz bilan o'zingiz taqqoslang. Siz bir yil oldin или mana shu сетевой gacha kirib kelguningizcha siz kim edingizu, hozir kimsiz? Sizda nima o'zgarish bo'ldi? Man doim ana shu challengeda ham, ana shu challengegacha siz qanaqa edingiz, challengedan keyin hozir qanaqa bo'lyapsiz, sizda nima o'zgarish bo'ldi? Har bir narsa sizni o'stiryaptimi, bittagina, ozgina bo'lsa ham. Siz, masalan, o'sha bir nima video taxlab bilmasdingizda, taxlaydigan bo'ldingiz. Или kimgadir bir nima taklif berolmasdingiz, taklif beradigan bo'ldingiz. Challengega qanaqa qobiliyatlar ochilib ketdi bularniki. Har bir narsa ana shu сетевой Man o'ylamagandim. ochadi. Chunki siz uyingizda ana shu uyingizni ishingizni qilib, bolangizga qarab yuraverasiz da. Buni siz вечно, Dilafruz keladi, вечно qilasiz. Lekin bu yerga kelib sizni qobiliyatingiz ochiladimi? Siz o'zingizga nisbatan.